Kichik akamga turmushga chiqishi kerak. Ana og'zini urib. Bormayman deyapti, ko'rdingmi? Qo'li, qo'li, qo'li. Salom. Ma, Sabriya. Sabriya, ma. Yaxshi o'tiribsanmi? Jimiyman deydi, qara, ko'ryapsanmi? Muzlayman deyapti. Senga fotihadan. Sabriya, ma. Мороженое. Ha. Kampirchi. Ma. Yo'q deydi. Yaxshi. Ismi Nodir. Yaxshi oiladan. Qurilish kompaniyasida ishlaydi. Aytib bering. Ke. Yo'q, yemayman men. Ha? Mama. Ajrab shuni. Qo'y. Buni qara. Ey. Nima ekan? Nodir jemaydi, qara. Urishadi hozir. Qara, ko'rdingmi, urishyapti, ko'ryapsanmi? Beshik chetalib qolma deydi, qara. Ma. Kichkina-ku. Fustining ajoyib ta'mlari endi Yala ber. yangi qadoqda. Tatib ko'ring. Ha, qara. Aksiyasida qatnashing. Aya. Jemayman deydi. Kallangdan sening. Ma. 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 Ha, qara. Jutalaman degan qildi. Ma. Ma. Yemayman. Bitishini bartaraf etishga yordam beradi. Muhimi, tuzalgani chaqirmaydi. Tuzaladi. Isa. Men boya ko'rdim. Marajni yesa hech qachon tomoq og'ri. O'zing. Marajni yesa hech qachon tomoq og'rimaydi deydi. Og'rimaydi. Sen o'zing emasmi? Ayollar. Yangamga berganman. Menga bergan. Sovg'a bergan. Senga chiqarayman. Bermaysan. Men o'ylab yeyapman. Ma. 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 Ikkita qoldi. Yaqina yordami. LC. Ha, ishiga shu munora bir jutala. Allergiya alomatlaridan xalos bo'lishga yordam beradi. LC allergiyaga Bu ikki oyam asal bo'lgan.